Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun sizlarga xalodilnik, shkaf xalodilniklar, pelisovoy, minisovoy, nastolni, stolni xalodilniklar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Bizlarda bu tovarlardan naqd ayni sezon payti hozir. Demak, bu hozir videoda ko'rib turganingiz to'rt eshikli xalodilnik bo'lib. Demak, bizada to'rt eshikli xalodilnik 6 eşikli xalodilnik, xuddi shuni 6 eşikligi ve iki nastolni variantlari var, 2 eşikligi. Shunaqa nastolni variantlarimizda 1.5li razmeri var, keyin 1.80li razmeri var. Yani 1.5, 1.5ga 80, 1.80ga 80 razmerlar var. Demek bu, mana bu shkaf xalodilnikli, mana bu 4 eşikli xalodilnik, 6 eşikli xalodilnik ham ishlash tartibi bir xil. Tepasi pelisovoy ve pastki tarafı minisovoy bo'ladi. Xalodilnigimiz ko'rinishi juda yaxshi ishlangan. Ichlarigacha nerjavika hammasi. Tik ko'rinishi mana o'rtada bo'lib turadigan polkalar, polkasi bor. Bemalol bo'lib narsalarni joylashtirish mumkin. Bu xalodilnik minus 5'den plus 5 gradusga 3'le beradi. Nimalar saqlashimiz mumkin? Go'sht mahsulotlarini saqlashimiz mumkin. Keyin meyvalar bo'lishi mumkin, boshqa mahsulotlarni saqlashimiz mumkin. Demak, bu xalodilniklarimizda mavjud. Keyin tort, konditor mahsulotlarini saqlash uchun ham vitrin xalodilnik, boshqa xalodilniklarimiz ham mavjud o'zimizda. Bemalol murojaat qilaverasizlar, birinchi qo'ldan xarid qilishingiz mumkin. Narxlarni optimal narxlarda qilib beramiz, xudo xolasa.